السلام عليكم xabaringiz bor o'tgan yildan yashil makon <imitation> umummilliy loyihasiga start berilgan bo'lsa joriy yilning 1 mart sanasidan boshlab esa yashil yillik umummilliy harakatiga start berildi bu jarayonlarda jizzaxlik hamyurtlarimiz ham faol ishtirok etishyapti biz turgan joy jizzax viloyatining sharof rashidov tumani nurota tog' tizmalarining etagida 130 gektar maydonda yashil makon hududi tashkil etilyapti bu joyda mevali manzarali va noyob bo'lgan daraxt ko'chatlari ekilyapti chunki bu joy kelgusida ikki ming yigirma beshinchi yilga kelib ekoturistik maskanga aylantiriladi hozir esa yil davomida mana shu ko'chat ekish ishlari rejalashtirilgan keling bu jarayonlar qanday ketyapti bu haqida esa loyiha rahbari kamol to'rayevdan batafsil ma'lumotlarga ega bo'lamiz juta korxonasiga ajratilgan bir yuz o'ttiz gektar <laughs> maydondan oltmish gektarini mana hurmatli yurtboshimizni yashil yillik umumiy tadbiri o'tkazilishiga o'zimizni hissamizni qo'shish maqsadida e, yigirma xildan ortiq ko'chatlar ekib hozir ekish jarayonlari ketyapti e, biz bu yerda eron yong'oqlari turkiya yong'og'i eron bodomlarini olma gilos e, archa har xil manzarali va e, mevali daraxtlar ko'chatlari ekilyapti bundan tashqari biz hozirgi kunda bu yerga iqlim sharoitidan kelib chiqqan holatda zaytun mevasini olib kelib ekdik bu moslashtirilgan holda bu sug'orishga ham alohida e'tibor qaratilgan to'g'rimi faqat ko'chat ekish emas balki ularni parvarishlashga ham alohida e'tibor bor hurmatli yurtboshimiz ta'kidlab o'tganidek asosan faqat ekishda emas bunga mehr ko'rsatishda bu suv bilan ta'minlashga qaratish aytib o'tilganidek biz hozirgi kunda sug'orishni tomchilab sug'orish sistemasini joriy etganmiz mana hozirgi kunda ishlar davom etyapti hurmatli uh, yurtboshimiz ta'kidlab mm -hmm. o'tganidek bu uh, nafaqat archa yoki ko'chatlarni ekish buni parvarishlashni ham o'z zimmamizga olgan holda bu tog'li hudud bo'lganligi uchun tomchilab sug'orish sistemasini joriy etganmiz bu 60 gektar joyda hammasi 100 foiz tomchilabb sug'orish bilan bo'ladi bundan mm -hmm. uh, tashqari bizda sharoitimizga moslashtirilgan holda zaytun mevasini olib kelib ekdik bu ko'chatimiz uh, surxondaryodan olib kelindi va bu yashil yillik okay. umummilliy dasturini olib borish davomida yil davomida ekib ko'chatlarni ekishni rejalashtirganmiz va bu e, korxonamiz qoshida yana chorvachilik <laughs> baliqchilik asalarichilik quyonchilik e, parrandachilik sohalarini ham rivojlantiryapmiz iqlimdan kelib chiqqan holda ham ko'chatlarni to'g'ri tanlab ekish ham kerak ekan to'g'rimi hozir siz aytganingizdek bu joy mana tog' tizmalari ko'proq toshloq joylari buni o'ziga yarasha agrotexnikasi ham bor ishchilar ham bu yerda shunga yarasha ish olib borishadi to'g'ri aytyapsiz mana hozir qirq ellikdan ziyod mahalliy aholini mavsumiy ish bilan ta'minlaganmiz iqlim sharoitiga mos ravishda ekiladigan o'shanga mos keladigan daraxt ko'chatlarini ekkanmiz rahmat fikrlar uchun muhtaram tele tomoshabinlar qayd etish kerakki mana shu maskanning o'zida besh million aqsh dollarini evaziga eko obyektlar ham barpo etilish kiritilgan hozir biz loyihada nimalar joy olgan bu bo'yicha esa loyiha tasischisi ravshan boboyevdan batafsil ma'lumotlarga ega bo'lamiz Assalomu alaykum. assalomu alaykum endi bizda mana shu loyihamiz bo'yicha 100 kishilik sayyohlarga mo'ljallaganmiz bu loyihamizda 2 qavatli mehmonxona keyin o'tovlar o'tovlarni har bittasini oldida basseyni bilan ichidagi har bitta sharoiti bilan demakki haligi Uh, o'tov deganda de, shunchaki u eski zamonni o'tov bo'lmaydi uni ichida hamma sharoiti bo'ladi mana bu joyimiz uh, tog'imizni orqasida juda bir yozgi uh, kinoteatr shalaga mo'ljallangan juda tabiiy mos mana shu joylarimizni hammasi loyihamizni hammasi mana shu yerni o'ziga tabiiy moslashgan holda shu uh, narsalarni yaratdik endi bularni ishga tushirishimiz kerak bo'ladi mablag'larimiz yo'naltirilyapti xudoga shukur yana undan tashqari hayvonlar hozir jizzax viloyatida juda bir noyob hayvonlar bor ekan ruxsat olsak ulardan olib kelamiz keyin toshkentdan kiyiklar olib kelamiz undan tashqari qizil kitobga tushgan qushlar o'shalarni ham hammasini yo'lga solib mana shu shu atroflarda shularni yaratishimiz kerak bo'ladi bundan maqsad shundan iborat bo'ladiki tabiat bilan insonlarni jipslashtirish E, hozir o'sha tabiatdan uzoqlashib ketyapmizda shu iloji boricha bizni maqsadimiz shundan iborat bo'ladiki ekoturizm degan nomni ham tabiat bilan insonlarni jipslashtirishimiz kerak ayniqsa yoshlarimiz mana shu tabiatga bog'liq bo'lishi kerak tabiat bilan monand bo'lishi kerak shuni harakatini qilyapmiz ravshan aka endi bu joy bejizga ekoturistik maskan emas ko'rib turganingizdek turistik obyektlar barpo etilishi bilan birgalikda mana shu maydon umuman yashil makonga aylanadi bu yerda 40 mingdan ortiq turli xil mevali manzarali va noyob daraxt ko'chatlari ekilyapti hozir va bu o'z navbatida hozirgi global ekologik vaziyatda bir muammoning yechimiga aylanadi xuddi shunday deb o'ylaymiz chunki yaqinda hammamiz guvohi bo'ldik e, mana bu chang to'zonlar paydo bo'lgani endi ekologiyani hammamiz ko'rib turibmiz Yosh kattalar juda yaxshi biladi oldingi holat bilan hozirgi holatni e, farqi juda katta o'shaning uchun ekologiyani iloji boricha e, tiriltirishimiz kerak ko'tarishimiz kerak yo'qolib ketgan agar noyob o'simliklarimiz bormi hayvonlarimiz bormi o'shalarni ko'paytirishimiz kerak har bittamizni burchimiz deb o'ylayman chunki shu kecha kunduzda mana shu ona vatanimizga shunchalik ishlar qilishimiz kerakki mana shu yurtimizga qanaqadir foyda keltirishimiz kerak shu kecha kunduzda yoshlar bilan birgalikda shu narsani qilishimiz kerakki o'sha yoshlarimiz kelajakda mana shunaqangi shunaqangi ishlar qilguvdik yoyinki yoshlarimizdan qolgan yana yoshlar bo'lsa bobolarimiz mana shunaqa ishlar qiluvdi deydigan darajada bo'lishi kerak shunga bitta misol zaytun daraxtini ekdik zaytun daraxtini ham tarixini bilsakki ming yillik daraxt deyishyapti bu degani o'n asr degani a demak mana shu zaytun daraxtlarini ham e, hozir mana shu yerdagi qizlarimiz yigitlarimiz bilan birga ekdikda man ularga aytayapman har bittamiz mana shu qo'limiz tegdimi xudo xohlasa o'sha ming yil yashasin shu daraxt shu mm -hmm. bilan ming yil biz ham yashaymiz sizni bolalaringiz bizni bobomiz momomiz mana shu daraxtlarga e, mehnat qilgan deydigan darajada bo'lishini xohlayman deb ularga ham aytyapmiz yaxshidan bog' qoladi deyishadi to'g'rimi mana shu bog'lar albatta o'zini kelgusida samarasini beradi albatta bu ishlar o'z o'zidan bo'lgani yo'q buning zamirida katta mehnat katta harakat yotibdi to'g'rimi avvalosiga mana shu bir yuz o'ttiz gektar yer maydonini ajratib olishni o'zi bo'lmadi to'ppa to'g'ri endi iloji boricha bizlar eng qiyinroq ishlashga endi og'irroq joylarni tanladikki bu bilan har bitta yerimizni har bitta burchagi har bitta e, qarichi e, hammamiz uchun qimmat bo'lishi kerak shunaqangi joyni tanladikki xudo xohlasa harakatni qilyapmiz mehnatni qilyapmiz mana shu joylarni ko'kartirishimiz kerakda e, misol tariqasida boshqalarga ham ko'rsatishimiz kerak mana hozir qoraqalpog'istonda qanchadan qancha ekinlar ekildi qanchadan e, qancha tuzlar ko'tariladi har yili har shamollarda mana shu narsalarni asta sekin oldi olinadi shu e, e, munosabat bilan biz ham endi o'sha yoqlarga borib shu ishlarni qila olmasak ham mana shu jizzaximizda qiyinroq og'irroq joylarda tanlab mana shu ishlarni tashkillashtirdik xudo xohlasa e, niyatimiz juda katta kelajakda ancha o'zgartirish qilishimiz kerak endi ravshan akaiz mana loyihaga qarab turib havasimiz kelyapti bu endi tezroq bitsa mana bizni jizzaximizda ham mana shunaqa kurortlar ekoturistik zonalar paydo bo'lsa deb endi mana loyihada ko'rib turganingizdek muhtaram teletomoshabinlar barcha sharoitlar mavjud bo'ladi deyarli boshqa viloyatlarda boshqa ekoturistik obyektlarda yo'q bo'lgan loyihalar, ya'ni loyihalar ham mana shu joydan o'rin olgan to'g'risini aytganda endilikda hamyurtlarimiz toshkent shahriga toshkent viloyatiga umuman boshqa tog'li zonalarga borishga hojat qolmaydi ular to'g'ridan to'g'ri jizzaxga tashrif buyurib ham yoki jizzaxni o'zida turib ham mana shu joyda yaqin yillarda bemalol dam olsa bo'ladi to'g'rimi to'ppa to'g'ri aytasiz keyin jizzax viloyatimiz mana shu sharof rashidov tumani endi meni bilishimcha o'sha o'zbekiston Respublikasining kartasiga qarasangiz markazi endi biz mayli hozir jizzaxlik bo'lganimizdan keyin jizzaximiz bilan faxrlanamizda ertaga maqtanishimiz kerak bo'ladi mana shu jizzaxda qilgan ishlarimiz bilan maqtanishimiz kerak bo'ladi ertaga mana bu farzandlarimiz nevaralarimiz ertaga shu bizlar bilan faxrlanishini xohlaymiz undan tashqari yana hozir gapimizga qo'shimcha qilib tog' orqasida bitta cho'qqimiz bor o'sha cho'qqini ham toqqa tirmashib chiqaradigan sport turi bor o'shani ham xudo xohlasa tashkillashtirmoqchimiz niyatimiz bor rejalarimiz bor ularni ham amalga oshiramiz xudo xohlasa jizzax viloyatida tashkil etilgan yashil yillik umummilliy tadbirida ko'ngilli yoshlar qolaversa korxona tashkilot vakillari ham ishtirok etishyapti biz ana shunday hamyurtlarimiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz men abdumurodov shohrux o'zbekiston ekologik partiyasi jizzax shahar kengashi raisiman hozirgi butun respublikamiz bo'ylab o'tkazilayotgan o'sha muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan yashil yillik umummilliy tadbirida nafaqat tashkilot xodimlari balki aholimiz ham bunda faol qatnashishmoqda bugungi kunda viloyatimiz bo'ylab o'n olti milliondan ortiq o'sha daraxt ko'chatlarini o'tqazish rejaga kiritilgan viloyatimiz bo'yicha o'sha to'rtta hududimizda yashillik ya'ni daraxtlar o'tqazilganligi kamroqligi aniqlandi bular jizzax shahri mirzacho'l tumani arnasoy tumanlari hisoblanadi e, o'sha tumanlarga alohida e'tibor berildiki hozirgi kunda ushbu tumanlarda alohida ko'chatlarni yetishtirish orqali mahallalarga o'rmon xo'jaliklari hududlariga daraxtlarni yirik miqdorda ekishi rejalashtirildi ochig'ini aytish kerak mana bu tadbirlarda ko'chat ekish jarayonlarida kimdir suv quyish bilan kimdir esa ko'chatni joyini tayyorlash bilan kimdir esa ko'chatni olib kelish bilan ovora va bunda ko'chat yetishtirib borayotgan tadbirkorlarimiz ham qarab turgani yo'q ular beminnat va beg'araz tarzda ko'chatlarni bepul topshirib ketishyapti ular ham o'zlarining munosib hissasini qo'shyapti jizzax viloyati geografik joylashuvidan kelib chiqqan holda turizm imkoniyatlariga boy bo'lgan go'shalardan bittasi bir tomonda tog'li hududlar bo'lsa bir tomonida cho'l hududlari bor va maqtangulik yana aydar almasey ko'llari ham qaysir jihatdan sayyohlarning e'tiborini tortuvchi maskanlardan biri umuman olganda shu vaqtga qadar hisob kitoblarga qaraganda 170 dan ortiq turistik obyektlar mavjud viloyatimizda xo'sh 2022 yilda buning soni qanchaga yetadi jizzax viloyat turizm va sport boshqarmasi mutaxassisi jasur akbarov bu haqida batafsil ma'lumotlar beradi o'tgan yil davomida jizzax viloyatida 20 dan ortiq turizm obyektlari tashkil etilgan va bu rejalarimiz 2022 yilga 2-3 barobarga oshirish reja qilingan bilsangiz jizzax viloyatining o'ziga yarasha turizm salohiyatiga ega bular misolida Porish, baxmal zomin tumani va qolaversa aydar arnasoy ko'llar tizimi atrofida joygan arnasoy tumanini ham misol qilib olishimiz mumkin va o'ziga yarasha cho'lli hududlari ham mavjud uh -huh. e, bular misolida mirzacho'l tumanini olishimiz mumkin bu yerda safariy turizmi deyiladi ya'ni e, o'sha cho'l turizmi u yerda o'sha tuyachilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarimiz o'sha tuyachilik bilan birgalikda o'sha tibbiyot turizmini rivojlantirmoqda yana qanaqa loyihalar bor sayyohlarni jalb qilish bo'yicha mahalliy sayyohlardan tashqari mana xorijiy sayyohlar ham aynan bizni jizzax viloyatimizga tashrifi soni ortib boryapti yildan yilga to'g'rimi o'ziga yarasha tortayotgan tarixiy e, maskanlarimiz bor yangi turistik obyektlarimiz bor <laughs> to'g'rimi albatta jizzax viloyatida o'ziga yarasha ek maskanlar bilan birgalikda ziyorat turizmi ham alohida o'rin egallaydi bunda biz g'allaorol tumanidagi said ibn abu abuvaqqos va yangiobod tumanidagi xo'jamishkent ziyoratgohini misol qilish qolaversa baxmal tumanidagi novqota ziyoratgohiga ham juda ko'p mahalliy va xorijiy turistlar tashrif buyurib keladi <laughs> bundan tashqari ekoturizm maskanlarimiz va aloqada o'rin egallagan zamon rekratsion zonasi tashkil etilmoqda bu yerda ko'plab loyihalar amalga oshiriladi e'tiborlisi shundaki bu yerda 3 yulduzli 4 yulduzli va 5 yulduzli mehmonxonalar faoliyat yuritadi va hozirgi vaqtda bu loyiha amalga oshirishlari olib borilmoqda sir emaski so'nggi paytlarda aynan turizm sohasidan kelayotgan daromad ham iqtisodiyotimizning bir tomonini ko'tarib turibdi to'g'rimi bu esa o'z navbatida har bir go'shada har bir viloyat hududida turistik obyektlar sonini ko'paytirish va sayyohlarni munosib kutib olish ularga shart sharoit yaratib berish hamda sifatli xizmat ko'rsatishni ham talab etyapti albatta yildan yilga e, turizm sohasiga bo'lgan <laughs> e'tibor kuchayib bormoqda va turizmga qiziqadigan tadbirkorlar soni ham o'z navbatida oshib bormoqda albatta tashrif <laughs> buyuruvchi e, turistlarimiz uchun imkoniyat kerak ya'ni kelganda ular uchun shart sharoit yaratishimiz maqbul hisoblanadi shu e, maqsadda hozirgi kunda jizzax viloyatining o'sha <laughs> turistik maskanlarga olib boruvchi infratuzilmaga katta e'tibor <laughs> berilmoqda e, yaqqol buni misolida ko'rishimiz mumkin baxmal tumanida o'rmonchi va mog'ol qishloqlardagi turizm maskanlariga olib boruvchi yo'llar asfalt qilindi bundan tashqari g'alaorol tumanining sad ibn aboqa ziyoratgohiga olib boruvchi yo'llar ham asfalt qilinib u yerlarga yo'l infratuzilma va elektr toki suv bilan ta'minlanmoqda albatta hozirgi kunda bu har bir xizmatni tashkil etilishi har bir tadbirkorning ish boshlashi bilan birgalikda bu albatta ish o'rinlari yaratiladi turizmda bu turizmdagi ish o'rinlar asosan yoshlar va ayollar tashkil etadi Uh, bu uh, o'sha turizm xizmatlarini sifatli va uh, tashrif buyuruvchi sayyohlarga uh, yaxshi xizmat ko'rsatish mm -hmm. uh, maqsadida ko'plab biza turizm bo'yicha o'quv markazlari va qolaversa kollej va institutlar faoliyat yuritib kelmoqda muhtaram tomoshabinlar bugungi ko'rsatuvimiz orqali aynan biz sharof rashidov tumanida tashkil etilayotgan juita gulshani ulitar korxonasi tomonidan amalga oshirilayotgan ekoturistik loyihalarni taqdim etishga harakat qilyapmiz va bu kabi yirik loyihalarimiz hali viloyatda ko'plab tashkil etilishi rejalashtirilgan bu esa o'z navbatida mahalliy va xorijiy sayyohlarning oqimini ko'paytirishga o'z navbatida ularga xizmat ko'rsat sifati va talabiga bo'lgan ehtiyoj e, bugungi kunda aholimizni ish bilan bandligini ta'minlashga ham zamin yaratyapti